Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Buyuk karavan do'konimizda frezerlarimizni o'sha oxiri ko'rinib qoldi. Hali yoz boshlanmasdan turib frezerlar sotilib ketmoqda. Optimnaqda siz ham xarid qilishga shoshib qoling. Ko'rib turganingizdek, bu mana karavan frezerimizni hozir sizga tavsiya qilamiz. O'zbekistondagi iste'molchilarni talablardan kelib chiqib, O'zbekistonda issiq juda ham qattiq bo'lganligini hisobiga mana bunaqa BF kompressor qo'yib o'rnatib kelingan. Ushbu kompressorimiz yozning issiq chillasida ham -48-50 gradusga bemalol chiqib, morojnayingizni qattiq qilib qotirib beradi. Buyuk karavan ijtimoiy tarmog'iga kirib, Instagramda ko'rishingiz mumkin. Qanchalik darajada bu apparatimiz morojnani qotirib berganini hammasini qo'yib kelganmiz. Istoriyalarga va post qilib qo'yganmiz. Havoli qilib quyib beradigan morojna apparat so'raganlarning diqqatiga mana bunaqa ProTiler degan havoli qilib quyib beradi. Amerikanskiy stilda ishlab chiqarilgan. Bu o'zining ichida ingrediyentlarni birgalikda quyib beradigan xususiyatli